Aka? Ha? Ya tur yoqar, romantikani beliga tepma. Abadokkalla. Adasi! Ha, Fotima, Zuhra yana adashtirdim. Ey, men ishga ketdim. O, sanga ishga ketdim deyapman. Erni bundoq erkalab, silab, siypalab ishga kuzatishni ham bilmaysan. Taxta. Voy, yo'q, man Uy, siponi yoqishingni qara. Ha, men seni bilmasam ekan, Foti. Fotini hozir chaqirib yuboraman. Yana ovqat patma pes qildimi? Nimaga, oyijon? Qo'li shunaqa ham bemaza bo'ladimi? Aytib qo'ying, oshxonaga vafsha yaqinlashmasin, dovdir. Xo'p, oyijon, boshqa ovqat qilmayman. Voy, oshxonaga yaqinlashmasin, damini olsin demoqchi edim-da, qizim. Shuncha o'lib supurgan joyimga yana musor qilyapsanmi? Bor tur, yo'qolgin, jipiriq, o'zingni eshiging tagida o'yna. Ol koptogingni ham. Baraka, kim urdi? Mashimi? Tinchlikmi? Qaysi biri? Hozir. E, mol oldimga tush, sharmanda qilding. Ergash aka, Ha. salonga olib borib keling. He, yomon charchaganman, akam mashinasiga chiqib olgin, tashlab qo'yadi. E, pishirib qo'yibdim. Men senga bekorchimanmi? Ey, bundoq qilib o'tir. Sen nima jippillab chiqib olding? Qanaqa gapni tushunmaydigan besan, tish bu yoqqa, tish. Bor yo'qol. Namuncha qo'polsiz, pochcha. Blin, yana yeb qo'ydim. Foti, Ey Zuhra, ey garaymisan, nimaga qaramaysan? Yana adashtirdingiz-da, qaynajon. Yo'q. E. Voy, nimaga ajrata olmaysizlar? Fotima Zuhra bir xil bo'lgani bilan xarakteridan ajratib olsanglar bo'ladi. O'shada, oyijon. Xo'sh. Fotima g'irt olsa, Zuhra sal jirt-jirtroq. Sardor aka yarashibdimi? Ha. Sizlar ha deb adashmasliginglar uchun oxiri ikki xil kiyim oldik. Endi ajrata olasizlar. Ha, Fotimaniki gulli, Zuhraniki atlas. Fotimaniki gulli, Zuhraniki atlas. Fotimaniki gulli, Zuhraniki atlas. Ko'zingga qarasang bo'lmaydimi? Ha, ish qilyapman-da. Nima deyatgandim? Ha, Fotimaniki atlas, Zuhraniki gulli. Harma. Ay, tavba qildim. Ha, o'zing nomi Fotimani adashtirmadimu? Yo'q, man E, to'ningni ko'tarma. Ana ilon siyningga o'xshab jirillaysan. o'sha ilon Zuhramanman. Da. Ha, yo'q, hazillashdim. Mana ham toshbaqaman. E, kelin, darsingizni biznikida qilyapsizmi? Fotimaman. Ha, san o'lib qolsang dars qilmasding, o'shanga hayron bo'ldim-da. A, o'qituvchiman-u, sertifikatga tayyorlanyapman. Mani ham o'qitasiz, tushundingizmi? Bo'pti, adasi, men o'qishga ketyapman. Aha. Bo'pti. Ey, to'xtang, pul bermaysizmi? Ha, bu sani xotining.